Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, mana Tojikistondan Erkin aka tashrif buyurdi. Assalomu alaykum Erkin aka. Aka yaxshi keldingizmi? Aka, tuzumisiz, omonmisiz? Erkin aka necha yillik qadrdon akamiz. Juda mana mehmonda bo'ldilar bizanikida, mana Ronald Yayit bilan programmalarni hammasini qilib berdim. 2 yil oldin Erkin aka mendan programma Rolandlar hammasini qilib bergandim. Yana bugun mana keldilar. Erkin aka tabrik so'zi. Baroy hamma mardumi O'zbekiston salom. دوستی تاجیکستان و ازبکستان ابدی باشد ما میندار اکی بزرگ بکی همه پروگرام های برای ما اماده کرده دادن اکی عبدالغفور جان شما با رحمتی کلام همین دوستی ما ابدی باشد دوستی همه ابدی باشد سیگر احمد اکی تاجیکستان و ازبکستان دوستلیگیمز ابدی باشد تاجیکستان و ازبکستان یکی نکی Alloh taolo hamisha yurtimiz tinch qilsin. Tojikiston ham tinch qilsin. Butun dunyo tinch bo'lib, tinch yurtga to'ylar yarashadi aka. Hazoraman. To'ylar bo'lsa aka. Rahmat akajon. Buni programmalar yoqdimi? Roli diya aytdi. Bale. Ha? Behtarin programma kaki o'xrim bor aka Abdulg'afur Muhammad qara dodan. Behtarin programma hamash toza, zvukosh toza. Da. Effektoy bisyor xub dorad. ما از تاجیکستان برای همین پروگرام به نظر که عبدالغفور آمدیم که این پروگرامی بهترین گیریم بریم استفاده بریم شما با رحمت های کلام نکو رحمت اینا دور نما کجم تاجیکستان که بارم سودا خالص خدا خواه مهمان ده بولم مهمانی مون میشه یکی مهمان قلالا انشالله خدا خالص همه دوستای ازبکستان با سلام عزیز مخلص لرمز o'zingizni ehtiyot qilinglar, xudo xohlasa mana yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Bizani kanalimizdan chiqib ketib qolmanglar, bizani kanallarimizda kuzatinglar doim. Yaxshi-yaxshi cholg'ulardan, yaxshi-yaxshi kuylardan, yaxshi-yaxshi ijrolardan, yaxshi-yaxshi super ijrolardan chalib boramiz. O'zingizni ehtiyot qilinglar aziz yurtdoshlar. Salomat bo'lishga majbursizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.